Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hocam ben geldim Kurtteş'e de ya. İşte Saul Aksiden Queen'le yaptı. Şimdi bir cümle diye meriçti. Kız bolanı koludan düşüler. Şimdi onunla karanlık koludan sonra şişle mümkün. Hani mümkün var. Ben de Kurtçilik öyledi. Abi şuna kadar bok kaldı ki. Bir orta kız ki Saul çocuğuna atsayız ya. Saul çocuğuna atsayız. Kız bolanı yaptı ki ben onu kıvırma gelme. Yolun araba katılma gelme. Çünkü Kurtçilik mecbur bok kal yaptı. Telefon akıl işe. Özümüzden de telefon akıl işe. Yolu geçik işe. Bunu otanesi de verdi. Düşünce kanı kadar başka şey de beni Kurtçilik gibi. Uylanadigan yosh yigitlarga payg'ambar alayhisalotu vasallamning tavsiyalari bor. Sizlardan kim uylanishga qodir bo'lsa uylansin dedilar. Qodir bo'lmagan odam roza tutsin dedilar. Roza bu bitishlik deganlar. Ya'ni roza odamni biroz quvvatini sindiradi, taqvosini ziyoda qiladi. Endi uylanishdan oldin qizni ko'rsa bo'ladimi? Yoqmagan qizni ham xudo uchun deb olsa bo'laveradimi? Mana shu savollar o'rinli savol va sizni yoshingizdagi uylanmoqchi bo'lib turgan yosh yigitlarni qiynayotgan savol. Islom insonlarni tabiatiga muvofiq yo'l-yo'riqni ko'rsatgan. Islom bir narsani buyursa, o'sha buyruqni ostida juda ko'p hikmatlar bor. Bir narsadan qaytarsa, uni ham tagida ko'p katta hikmatlar bor. Uylanishlikda kelinni yoqsa-yu yoqmasa olib ketaver degan joyi yo'q. Kelinga ham yoqsa-yu yoqmasa tegib ketaver degan gap yo'q. Yigit ham qizni yoqtirish kerak, qiz ham yigitni yoqtirish kerak. Asosiy narsalardan bittasi bu. O'shaning uchun payg'ambar alayhissalotu vassalom uylanadigan odam qizlardan to'rtta narsaga qiziqadi. Moliga qiziqadi, chiroyiga qiziqadi, nasabiga qiziqadi, diniga qiziqadi deganlar. Shu qiziqishlar insonni ya'ni uylanishlikka targ'ib qiladigan narsalar. Shuning uchun uylanadi. Chiroy birinchi o'rinda turadi. Chunki yosh yigitlar chiroyiga birinchi ko'z tushganda ishqiboz bo'ladi, yuragi jiz qiladi. Keyin ikinci, uchinchi boshqa etaplarga surishtiradi. Ko'p narsasidan ko'z yumib yuboradi yigitlar. Chiroyli bo'lsa bo'ldi deydi. Bu xatoligini aytibdilar payg'ambar alayhissalom. Chiroyliligini ko'rib qolgandan ko'z yumib yuborma deyapti. Chiroyli bo'lsin, sizga yoqsin, nasabli bo'lsa yana yaxshi. Moli dunyosi bo'lsa sizga foydasi yo'q, qizi o'ziniki. Bu ham baribir yaxshi lekin. Ko'zi to'q bo'ladi. Lekin dindorini tanla. Birinchi dindoriga ishqiboz bo'l. Bu gap matnlarda mafhum, ya'ni muvofaqa degan qoida bor. Payg'ambar alayhissalom ummatga aytibdilar-ku, dindorini tanla deyaptilar-a. Demak, otalarning zimmasiga nima vojib bo'ladi? Qizlarini dindor qilib tarbiyalash vojib bo'ladi. Chunki dindor qilib tarbiyalamayotgan jamiyatdan dindor qanaqa topasiz? Otalarning zimmasiga vojib bo'ladi. Matndan tushunilgan ma'no shu. Qizlarimizni dindor qilib tarbiyalashimiz kerak. Xudodan qo'rqitishimiz kerak. Keyin yigitlarimizga oson bo'ladi dindorini tanlaydi. Endi ko'rmasdan olsak, yoqmasa-chi desa shariat insonni tabiatiga xitob qiladi. Ko'rishlikka ruxsat beradi. Ko'rishlikka ruxsat beradi. Faqat bu yashirincha bo'lmasin. Oilasi, ota-onasi bilmasdan telefonda chaqirib olib bo'lmaydi. Ko'chada yo'lini to'sib olish bo'lmaydi. Shariat joiz emas. Nomahramni qo'lidan ushlab bo'lmaydi. Bunga o'xshagan ishlarni shariat qaytaradi. Bular ko'rishim kerak-ku degan bahonani oqlamaydi. Bularni orqasida zino qilish ehtimoli ham bor-da. U to'silmay qoladi. Saddu zaroyi degan qoida bor. Buni nima uchun shariat to'sdi? Agar buni ham ochib qo'ysa, bir marta telefon qiladi, ikki marta chaqiradi, keyin ikkitasi o'rtada boshqa odam yo'q, ahmoq ishni qilib qo'yadi, keyin yoqmay qoladi. Nima bo'ldi hayot? Na nikoh bo'lmadi, va na bir qizning nomusi himoya bo'lmadi. Va na bir erkak ishini qilgani yo'q.
Nima bo'ladi? Yaxshilik bo'lmaydi, jamiyat buzilib ketadi. Nima qilinadi? Demak, solchi jo'natiladi. Yoshlar bir-birini ko'rsin deyiladi. Kattalar aralashadi. Ko'rishlik bir marta, ikki martagacha ham ruxsat. Ruxsat, ruxsatdan foydalaniladi. Yakka o'zi ko'rib, gaplashib, savolni bersa beradi. Keyin ko'ngil jizg'isida turmush quradi, baxtli yashab ketadi. Yevropa tushunchasida oldin yashasin 1 yil, 2 yil deydi. Yashayveradi, yuraveradi, yashayveradi, yuraveradi, keyin nikoh bo'lmaydi. Nimaga? Har qanaqa odam bilan 1 yil yashasangiz yoqmay qoladi. İslomni hikmati bir ko'rganda yuragi jiz qilganda uylanib olsin. Keyin battar bo'lsin. Bismillah deb savob umid qilib yashaydi keyin. Hammasi shuda baribir. Jannatda bo'ladi mukammali. Dunyoda mukammali yo'q. Eng mukammali dindori. Sizni dindor bo'lganligi rozi qiladi. Dindor bo'lsa kamchiliklar yopiladi. O'sha bilan inshaalloh qiyomatda jannatda billa bo'laman deysiz, sabr qilasiz, ajr olasiz va hayotingizni ketkazasiz. O'shaning uchun bir marta ko'rsin, ikkinchi marta ko'rsin, mayli. Hattoki ba'zi asarlar bor. Hazrati Umar radhiyallohu anhu Ali radhiyallohu anhu ni qizlariga sovchi bo'lganlar. Qizlari Zaynab. Sovchi bo'lganlarida Ali radhiyallohu anhu aytganlarki, sizga jo'nataman vakil bilan, ko'ring, ko'ring, balog'atga yetgan bo'lsa, yo'qsa olib qolavering deganlar. Vali nikohlayapti. Hazrat Umarning bu sovchiliklarini hikoyasi bor orqasida. Hanafiylarning fiqhiga ajoyib javob bor. Yaqinda ko'rgan bo'lsanglar, bir bola chiqib aytdiki, o'lgandan keyin er xotinini yuvaveradi, qabriga qo'yaveradi, uni o'zini eri-yu nomahram bo'lmaydi dedi. Hanafiylar bunda adashgan dedi. Qo'rqmasdan gapirishyapti shu gaplarni. U Abu Hanifani makonatini his qilmagan odamlar bular. Abu Hanifaga adashgan degan odam bizga kelsin, biz adashganligini, ya'ni adashmaganligini isbotlab bera olmasak, keyin bizdan keyin boshqa odamlarga o'tadi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu nima uchun Hazrati Alining qizlariga sovchi bo'ldi? Hikoyasi bor. Chunki payg'ambar alayhi salatu vasallam aytganlarki, barcha nasablar qiyomat kuni uziladi. Ota bolasidan, bola otasidan qochadi. Nasablar uzilib ketadi. İlla menge bağlangan nasab üzülmeydi deyirler. Peygamber aleyhissalatu vesselam'a bağlangan nasab üzülmeydi. Mana şu hadisten umitlenip, menem Resulullah'ın avlatlarına savcı bulsam, nikahlasam, Resulullah'ın nasablarına koşulmasam, kıyamette üzülmesem deyip savcı bulgen. Yani bu da hatunbazlık yok bulardı. Yani saf manada Resulullah'ın nasablarına koşulaydı gen manada. Yukarıdaki hadisini bilişedi ve bunge sovchi bo'lganlar. O'sha ayol o'lsa eri yusa bo'laveradi degan bu ham katta ulamolarning gapi. Lekin Hanafilarni adashgan deyishlikka shoshilmaslik kerak-da. Hanafilarning dalili ularnikidan quvvatli ekanligini isbotlab beraman. Hozir. Ularniga dalili quvvatsiz marjuq demoqchi emasman. Uni ham dalili dalil. Ular aytadiki, Ali radhiyallohu anhu Fatima onamizni yuvganlar. Doğru mu? Doğru. Osman radıyallahu anhu Ummu Gülsüm'ü yügeller. Osman radıyallahu anhu Rukayye'ni yügeller. Özleri. Yügeller. Peygamber aleyhissalatu vesselam özleri. İmam Buhari'de kegen hadis. Ayşe anamızını aldılar ki kegellerde kayırdan kere yapsız deseler cenazadan degenler. Cenazadan kere yapmayan. Eğer senem ölsen degenler. Seni hem yuvup kepeller özüm kömemen degenler. Bana şu rivayetlerini keltirişip bana er ayolı o'lgandan keyin yuvsa, kafallasa, ko'msa bo'laveradi deb dalil qilishadi. Hanafilar yo'q deydi. Hanafilarning dalilini, quvvatini qarang. Hanafilar aytadiki, bu siz sanagan voqealarning barchasi payg'ambar alayhi salatu vasallamga bog'langan odamlarga tegishli. Rasulullohning qizlariga bog'langan Hazrati Ali. O'shaning uchun yuvdilar, ular uzilmaydi. Ummu Gulsum Rasulullohning qizlari. Ruqayya payg'ambar alayhissalotu vasallamning qizlari, ular bog'langan, ular kesilmaydi. O'zlari Oysha onamiz bilan uzilmaydilar. Bu xos edi bu. Xos. Qolganlar uziladimi? Ha, uziladi. Nimaga? Chunki nikoh
ölüm bilen üzüler. Üzülgenden ki onu yuvalmaydı. Zarurat olması yuvalmaydı. Zarurat kaçan hiç kim yok. Başka adam bulmaydı mecbur yuvaldı. O şey hikayede, o şey Hazreti Umar'ın hikayeleri de Zeynep anamızın yani Hazreti Ali'nin kızlarını kigende küyneklerini kurtarıp koyarlar. Kurtarganda siz Amirul Mu'minin bulmaydı izleydi bir tersaki uğrardım diyorlar. Kim ha balagatki yetipti dedi nikahlarına koyarlar. Mana şu hadise, mana şu vakiye, yaşlılar uylanmakçı bo'layotgan kızını ko'rishligi mümkün. Fikhte judayam nazik, nazik, nazik joylariga chayishgan. Bir ayolni yollab, o'sha kızını hidab bering desa ham bo'ladi. Bazen hid sababli ham ajratib ketishi mümkün ekan. Yoki badanini ko'rib bering, oq-poq yo'qmikin? Undoq qilib bering, mundoq qilib bering. Ya'ni shariat inson tabiatiga zid narsani buyurmaydi. Shariat siz xohlagan narsani yo'lini ko'rsatadi. To'g'ri yo'lni ko'rsatadi. O'zingizcha ya'ni hech kimdan bemaslahat bu ishlarni qilib yuborishligingiz to'g'ri emas. Shariat yo'li bilan yuring. Bir marta ko'ring. Yaxshi ko'rolmadingizmi? Ikkinchi marta ko'ring. Fakat guvohlar bo'lsin, ota-onasi rozi bo'lsin, ko'rsin, jiddiyatingizni qabul qilsin. Yoqsa bismillah. Istixora qilasiz, maslahat qilasiz, olasiz. Yoqmasa uzr aytasiz. Hech kim xafa bo'lmaydi, hammaning guvohligida bo'ldi. Bo'ldi, boshqa odam xaridori keladi, oladi.